tarixingdir ming asirlar ichra pinxon o'zbegim. Senga tengdosh pomiru oqsoch tiyonshon o'zbegim. So'ylasin afrosiyobu, so'ylasin urxun xati ko'hna tarix shodasiga bitta marjon o'zbegim. Assalomu alaykum. Alloh inoyati bilan va asaxiy o'z internet do'koni homiyligida dunyodagi eng go'zal shaharlardan biri Dubaydaman. Bu yerga kelishdan maqsad maroqli dam olish va ijtimoiy tarmoqdagi hayotdagi do'stlarimizga Dubaydagi eng chiroyli so'lim go'shalarni, mana bunday baland-baland binolarni, avtomashina salonlarini qolaversa, shu Dubaydagi do'stlarimiz bilan yaqindan tanishish, mana shu yerda Dubayni sizlarga ko'rsatish eng muhimi, dunyodagi eng baland minora Burj Xalifa qolaversa, ko'plab bir chiroyli joylarni sizlarga ko'rsatishdi. Bismilloh deb boshlayman. Biz bilan bo'ling. Men bilan bugun Yoshlar telekanalini yuragi desa ham bo'ladi. Hamza akam, Hamza Jumayev men bilan hamrohlik qilishyapti. Olqishlar. Assalomu alaykum. Devaqayum. Qoyil lekin men bo'ldi, rahmat. Gap so'zga izohga hojat ham qoldirmayaptilar. Bizga ham bitta proyekt qilib berasiz, xudo xolasa. Dima Dubayda. De degan. Aka, xudo xolasa shu yurtdoshlarimizga chiroyli joylarni ko'rsatamiz. Issiqligini qarang, bu yerda gaz, elektr so'ramaymiz. Endi keldik, hali ko'p joyni bilmaymiz, lekin albatta o'rganib, tanishib, sizlarni ham tanishtirishga harakat qilamiz. Dima, pechkalar zo'r ketsin. Faqat yo'qda, bizda bu yerda pechka sotilmaydi. Ha. Dimani bozori bu yerda bo'lmaydi, lekin mana shunaqa ishi bilan mashg'ul bo'lib ketishi mumkin. Sog' bo'ling, biz bilan bo'ling, qani ketdik.